Ben sizlerle zok verişen boş tartamam siz. Biz zok verişen boş tartamam bu. Untun fazla acilatılığın kreditki. Onu bunu bir bahane topyaptı. Lekin Kamerskiye razı olsa, mende hiç kanaka hüccetlerimde kemçiliği yok. Oldu, ne kadar? O dizden bayan Agar hech kim hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, mana boshqa rahbarlar bor, ochiqlikdan qochishadi mana. Ochiqlikdan qochdi deb tushunyapman. Xultimos qilamiz. Mana shunaqa rahbarlarga nisbatan pastdagi pog'onadagi quyi tizimdagi rahbarlarga huquqiy baho berib qo'yishsin. Hozir suhbatni tursa bo'ladi. A 14% berasan desam, bular mendan hujjatlarimdan kamchilik topyapti. Sabr, aka siz vakolatli vakilmisiz? Shu xavfsizlik bo'yicha xolos. Bo'lmasa siz, yo'q, bo'lmasa siz kuzatib turasiz xolos. O'sha aytdim. Suhbat jarayoni gaplashib tursiz. Sizga berindim, yaxshi. Sizga baqiryapman. Aka suvga cho'zyapman. Cho'zmayman. Bo'ldi, bo'ldi. Jicha agar noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsak, uzr. Sizga iltifot ko'rsatgan bo'lsak, uzr aka. Yo'q, ana o'zingiz tarafga burasiz dedi. Yo'q, uzr, uzr, uzr. Buni ham baho berib olaveradi, chet. Xo'p. Aka, iltimos sizda, madaniyat saqlagan holatda shirqatmay tursangiz bo'ladimi? Bank rahbarisiz. Aslida boshlaysiz. O'tirib olasizmi? Mumkinmiga hozir. Mumkin, nimaga mumkin? Nimaga mumkin-ku, olyapsizlar-ku. O'z kadrlari, o'z kadrlari. Aka, iltimos sizda, madaniyat saqlagan holatda shirqatmay tursangiz bo'ladimi? Bank rahbarisiz. Men sizni kimligingizni bilmayman. Hujjatlar bor ekan, u tomonga o'tishga ozib yana nima qilyapman? Sababi bank hujjatlari bor ekan. Balki tushunishimiz noto'g'ri qoldi. Bank sirini o'zlari oshkor qilib qo'yyapsizlar-ku, SB xodim. Bu vaqtli SB xodiman. Chunki aka o'zlari taklif qilgan, o'zlari boshlab keldilar endi. Fuqarolarni vaqti danniy bordi, o'sha strategik ahamiyatga ega xonaga olib kiryapsizlar sizlar. Uzoq olgani keldi. Shartnomangiz bormi? Shartnoma emas, arizasi bor bizda. Bizga ariza bor. Sizga xalos deymiz biz. Bizdan biz tadbirda yana qora bo'lamizda. Yana biz yomon otliq bo'lamiz, yana biz qora bo'lamiz. Prezidentimiz 50-88 qarori bilan 2 yil imtiyozli davri bilan 7 yilga 84 oy muddatga kredit ajratilgan. Sardor Umurzaqov tomonidan bizga ishonch bildirgan. Biz shu ishonchni bildirish maqsadida 10.5 oy qurilish qildik. 10.5 oy qurilish qilib endi ishga tushiramiz deganimizda bizda shu elektr energiya muammo bo'lib chiqdi. Endi shuni keyin biz bankka boryapmiz, bankka aytyapmiz. Akalar, ertaga bu muammoli kreditga aylanib qoladi. Yordam beringlar desak, Mitillayev degan rahbar o'lardi, juda ham adolatli rahbar edi. U odam aytdiki, aka, qiynaldingiz, qiyinchiliklarni ko'rdingiz, men sizga yordam beraman aka, bitta loyiha qilib keling. Transformator uchun banklarda kredit ajratilmaydi dedi. Alohida dedi, unaqa kredit yo'q dedi. Siz dedi, loyiha qilib keling dedi. Loyihani ichida transformator bo'lsin dedi. Endi biz loyihamiz o'zi eskidan bor edi, hozir ham bor. Muzlatkich ombori, keyin yana bir teplitsa qilmoqchimiz, krupno teplitsasi, gidroponika. Shuni kelgan o'g'lim dadam, men yoshim yetib qoldi, sizga o'xshab tadbirkor bo'lmoqchiman dedi. Bo'pti dedi, shu bilan loyiha qildik, sanoat tadbirkorlik palatada hamma hujjatlarni qildik, rahbarni gapiga kelib. Biz endi hujjatlarni olib borgan kunimiz, hamma yo'g'imiz tayyorlagan kuni, Mitillayev rahbar bo'shab ketib qolib, o'rniga kelgan Umidjon G'ofurov degan o'tirdi. Shu Umidjon G'ofurov o'tirgan kundan boshlab bizga to'sqinchilik boshladi. Hozir demak, Abdushukur aka 2 yil imtiyozli muddat qilib oldi. Ha, 2 yil imtiyozli. Oyingizga 18, 19-chi oy ketyapti. Ha, o'sha mana 2 yil bo'ldi mana. Deyarli imtiyozli muddat o'tib ketdi. O'tib ketyapti. Aslida foydalanmayapti. Foydalanolmayapti. Ertaga bu muammoli kreditga aylanadi. Ertaga muammoli kreditga aylanadi, o'zimizdan biz tadbirda yana qora bo'lamizda. Yana biz yomon otliq bo'lamiz, yana biz qora bo'lamiz. Endi shuning uchun men qo'lim ko'ysimda, 1 yildan beri 5 iyunda murojaat qilgan bo'lsak, bankka o'tgan edi. Besh mana 1 yildan o'tdi mana. 1 yildan beri qo'limiz ko'ysimizda, do'stlar, yordam beringlar, ertaga muammoli kreditga aylanib qolmasin. Davlatdan pul olganmiz, buni ertaga yemog'i qismog'i bor, ertaga to'lashimiz bor deb kelyapmiz, lekin Mikrokredit bank bu narsani tushunishni xohlamayapti. Ko'ring, 8 marta monitoring keldi. 8 marta monitoring qilishdi, endi befoyda monitoring. Ha, befoyda monitoringda. Endi bunda o'ylab qarasangiz, yurist bolalar kelyapti, o'qimishli instituslarni bitirgan bolalar kelyapti-da,
qayta-qayta monitoring qilyapti, topshiriq beryapti, men topshiriqlarni bajaryapman, ularni topshirig'i tugamayapti. Oxirgi topshirig'i bo'lgan orqa tomondan yo'l ko'rsatilsin dedi, kadastrda orqadan yo'llarni ko'rsatib qo'ydi. Shuning uchun hozir biz qo'yayotgan garovimizga aytayaptiki, yo'l ko'rsatilsin dedi, mana yo'l ko'rsatyapmiz mana. Mana yo'l ko'rsatilmayapti, masjiddan chiqadigan yo'l bu, keyingi ko'cha, sizlar kirgan ko'chadan keyingi ko'cha bu. Bu kadastrda ham ko'rsatilgan. Lekin uni tanolmayapti. Kadastrda ko'rsatilsa ham tanolmaydi. Lekin mana mana shu yerda ham gidroponikada 5 sotilik joy hozir mana shu yerdan daromad qilsak bo'ladi. Klubni qilsak bo'ladi. Ko'p narsalar qilsak bo'ladi. Hayvon chorvachilik qilsak bo'ladi, parandachilik qilsak bo'ladi. Lekin endi hamma narsa pulga borib qadalyapti, imkoniyat yo'q. Shu prezidentimiz 36 PT 36 80 qaror bilan tavsiya etilgan pulni pulga zayavka berishini so'rayman. Agrofermer qishloq xo'jaligiga mikrokredit bank zayavka bermayapti. Zayavka berishini so'rayman. Agrofermer qishloq xo'jaligi jamg'armadagi pulni mikrokredit bankga tashab beramiz deyapti. Bu berib bizni garovimiz bor, garovlarimizni taqdim qilamiz, garovlarimizni olsin, biz bilan shartnoma qilsin, biz bilan ish qilsin hamkorlikda mikrokredit bank. 10% kredit, 10% kreditni mikrokredit o'zi markaziy bankda o'zining ustunmasi bor, 4%ligini qo'yib 14% qilib beradi bizga. Bu bir ichki qanaqa masala, biz o'zimizni ko'rsatamiz, ish o'rinlar yaratamiz, hokimlarni ochilish marosimiga chaqiramiz, ish o'rinlarni yaratamiz, shu mahallada qancha odamlar ishsiz yuribdi hozir. Kamida 3 million oylik oladi, eng kamida 3 million oylik oladi. Mana hozir Andijon mikrokredit bankdamiz. Shuhratbek Iminov xonasida o'tiribmiz, mana hozir qabuliga kiramiz, xudo xolasa. Prezidentimiz olib borayotgan islohotlarini hurmat qiladi degan umiddamiz. Prezidentimizni tadbirkorlik faoliyatimiz yo'lga qo'ysak, ish o'rinlar yaratamiz, oilaviy daromadga kiramiz, farzandlarni o'qitamiz, abarotlar qilamiz, davlatimizga tushum qilamiz. Endi mana hozir 18 oydan beri mikrokredit bank asoslarsiz to'sqinchilik qilib kelyapti. Ajratilgan prezidentimizning qarori bilan to'sqinchilik qilyapti. Endi hozir rahbarni oldiga kiramiz. Xudo xolasa, qani bir fikrini ham eshitamiz. Hozir Said Rahimov kirib ketdi. Asosiy shu rahbar oldi, bir yilcha shu bola ancha to'sqinchilik qildi, hozir kirib ketgan bola. Endi insof bersin deymiz endi bu rahbarlarga. Rahbariyat qo'yib kelganmiz. Xo'p, bir og'izni aytib qo'ying. Kamera. Aspekt 24 axborot agentligi o'qitadi. Aspekt 24 Toshkent axborot agentligi. Transformator 4 ta mahallaga ulangan 250 transformator Orol ko'cha, Nukus ko'cha, O'rganch ko'cha, Yo'ldi bo'yidagi Katerish ko'chalar bir haftada 4 marta o'chyapti. Kamida 4 marta 5 marta o'chyapti. Bu bir. Ikkinchidan ko'tarilmaydi, transformator ko'tarilmaydi. Shuning uchun mahallamiz o'zi dasturga tushgan. Bitta transformator o'rnatsak, hozir o'rnatsak, mahallaga shu transformatorni bermoqchimiz, o'zimiz ish o'rinlarini yaratmoqchimiz. Muammo transformator bo'lyapti. Transformatordan tashqari yana birorta kamchilik, mahalla tomonidan birorta yordam, ko'mak nima bo'ldi sizlarga shu masalada? Yo'q, shu paytgacha mahalla tomonidan hech qanaqa ko'mak bo'lgan yo'q, shu paytgacha. Yettilikka ham uchradik, hokim yordamchisi tavsiyanoma berdi, 171 son bilan. Agrofermer qishloq xo'jaligi kelishuv qilib 83-26 bilan prezidentimizni PK 36-80 qarori bilan 1 milliard kredit 36 oy imtiyozli davr 84 oy muddatga tavsiya etilgan. Hozir 23-yil 15 avgustdan beri mikrokredit bank platformasida osilib yotib qolamiz. Endi hozir zayavka bersa, fermer qishloq xo'jaligi aytayapti, 3 kun bilan 5 kun oralig'ida deyapti. Biz deyapti, jamg'armamizdagi pulni deyapti, tashlab beramiz mikrokreditga. Masala yo'q deyapti. Lekin mikrokredit bank har xil vajlar bilan haligi yolg'on ma'lumotlarni to'sqinchilik qilib kelyapti faoliyatimizga. O'g'lim 19 yoshli o'g'lim, bu yil mana 24-yil yoshlarda biznesni rivojlantirish yili, 19 yoshli o'g'lim loyihaqiga muzlatgich ombori, uni ichida transformator ham bor. Hozir shu transformatorni o'rnatsak, muzlatgich ombori ham ishga tushadi. Trikotajam ishga tushadi. 30-ta 40-ta odam ish bilan ta'minlanadi. Vaqtida oylikni to'laymiz qarzimizni. Faqat bizga to'sqinchilik bo'lmasa bo'ldi bizga. Bizga to'sin bo'lmasa biz o'zimizni ko'rsatamiz. Demak, hozirgi paytda siz banklardan norozi bo'lyapsiz. Asosiysi bank. Ikkinchi majlis vaqtlik qilishadi. İş, undan ko'ra ishini qilsa bo'lmaydimi mutaxassislar? Haqiqiy mutaxassislar o'zining ishini qilish kerak. Undan
ortsagina keyin ishdan tashqari majlis qilsa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin mana shu ish paytida majlisga nima bor? Shunga men hayron bo'lyapman-da. Hozir muammoli kredit bo'yicha masalasi bo'yicha majlis bozlik bo'layotgan. Hozir va bizga murojaat qilgan fuqaro Abdushukur aka bo'yicha ham ertaga muammoli kredit kelib chiqibdi. Sababi olganingizga 18 oy bo'ldi deyapsiz. Buni 2 yillik imtiyoz davri bor. 2 yil imtiyoz davri o'tib ketyapti. O'tib ketyapti-da ertaga buni to'lovni muammoli kreditni o'zlari yaratishyapti. Anjon shahar mikrokredit bankmidi? Mikrokredit bank. Anjon shahar mikrokredit bank. Muammoli kredit bo'yicha o'zlari yaratishyapti-da, i o'sha muammoli kredit bo'yicha har kuni hisobda yig'ilish. Qanday tushunsa bo'ladi? Imtiyozli davrni yo'qotishyapti, yo'qotib berishyapti. Buni sun'iy yaratishyapti. Imtiyozli kreditni davrini yo'qotish bo'yicha sun'iy yaratib berishyapti. Muhtaram prezidentimiz olib borayotgan islohotlarga ochiqona xiyonat qilishyapti. Sababi PQ3680 bo'yicha fermerlar kengashining jamg'armasidan tikquduq va muzlatgichlar bo'yicha jamg'arma hisobidan pul ajratilyapti. Bular o'zini puli emas, jamg'armaning pulini berishni bosh tortishyapti. Kredit to'laysizmi, to'lamaysizmi, vaqtida to'laysizmi, to'lamaysizmi? Pastga tushadi, pastga gaplashadi. Muammoli kredit bo'ladimi? Xonasida qabul qilmasa ekan. Nimaga sabab? Zaps qilish mumkinmi? Nimaga mumkinmi? Bu kechirasiz, shaxsiy joyimi yoki? Mana shart tomoningiz bo'lmasin, bo'lmaydi. To'xtab qiling, bank sir demoqchimiz kerak aka. Biz birovni shaxsiy ma'lumotlarimiz yo'q, yarim kelganimiz yo'q. Uzoq qolganimiz yo'q. Shartnomangiz bormi? Shartnoma emas, arizasi bor bizda. Bizga arizasi bor. Bu sizga xalos deymiz. Biz turib. Keling, vakansiyalar qabul qilish bo'yicha qaray. Biz rahbarlik shu ham tushmadimi? Bizga murojaat qilgan ekan. Upravlyashchimi? Upravlyash. Shunisi chiqdi. Sayg'i yo'q. Qayerda kelsa? Qabul qilish xonasi shumi? Yo'q. Bor, qabul qilish mumkin. Aytasın, az mı sırlat bir turşu bu adam? Ne? Yok yok. Doğru. Kendi olsun. Ya mele de. Dafri. Ucadlar var ya, bu tamamen yok çıkıyor az bir yani. Mekal yapma sababı. Ben ucadlar var ya. Belki şirşiriz. Ne kadar çok pahalı. Bank sırrını uzlarına aşkar tutup koyuyorlar. Ezbek olan. Bu vakti ezbek olan. Çünkü... Yok yok. Yok. Çünkü erke... Uzlayın taklif kullan, uzlayın boştan kullan. Fukaralarda, batı danneyi vardı. Uşa stratejik ahaliyeti ege hane yok kriyap sırasılar. Maksat yeterli. Maksat şu mu lan erke? Hacı. Muracat. Muracat. İkinci zaman dur yan yanı geliyap. Muracat yeterli. Aka, xabaringiz bormi nima bilan kelayotganimizni? Meni xabarim, meni shilmas hozir keladi. Yo'q, o'zi men masalan bo'yicha murojaat qilayotgan. Endi Shuhratbek Eminovniki yaqinda 1-2 oy bo'ldi, lekin undan oldin qancha rahbarlar to'sqinchilik qilib kelyapti, to'g'rimi? Bu narsadan xabaringiz bor. Aka, siz vakolatli vakilmisiz? Shu xavfsizlik bo'yicha xolos. Bo'lmasa siz, yo'q, bo'lmasa siz kuzatib turasiz xolos. O'shani aytyapman. Suhbat jarayonida aralashmay tursiz. Siz to'g'ri odam keladi, o'zi bu yerda arizasi. Bu haligi hozir Said deyotgan u eng haligi prezidentni qaroriga chiqarayotgan farmonlariga eng biri nomerading. Siz iltimos topshirib bermaydimi? Yo'q, men to'g'ri sizga emas, sizga. Yo'q, rahbaringizga bering deb yaxshi. Sizga rahbar yo'q.
Aka suvga cho'zyapman. Qo'l cho'zmay. Bo'ldi, bo'ldi. Aka bo'ldi. Qo'l bo'ladi. Xo'p, deb sizni qabul qildim. Uzr boshliq. Yo'q, noto'g'ri qabul qilmadim. Uzr boshliq. Uzr boshliq. Uzr. Hop. Uzr. Jich agar noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsak, uzr. Sizga iltifot ko'rsatgan bo'lsak, uzr aka. E, ana, o'zingiz tarafga burasiz endi. Yo, uzr, uzr, uzr. Buni ham baho berib olaveradi, chet. Keling, sayr. Endi savolingizga chi? Yo'q, o'zi xabari bor mana Sayjon. 2023-yil. Xo'p, tanishtirdim boshlig'iz bilan. O'tirib olasizmi? Mumkinmi? Mumkin, nimaga mumkin? Nimaga mumkin-ku, olyapsizlar-ku. Bu ham. Yo'q. Mana xonada olyapsizlar. Bu litsenziyangiz bering bu. Litsenziyangiz. Qancha kerak sizga, aka? Taqriyat bo'lsa so'ray olasizlar, aka, litsenziyani. Bu narsa. Yo'q, bu o'zingizning o'zgartiradi. O'zingiz biz qoroni prezident nimasi bilan olib borib islohoti bilan tadbirkorlarni rivojlantirish uchun nima qilyapsiz? Prezident islohoti bilan shu bank ochilgan narsa. Hop. Aka, iltimos sizdan madaniyat saqlagan holatda shirafatmay tursiz bo'ladimi? Bank rahbarisiz. Men sizni kimligingizni bilmayman. Bu yoq tanidim, tanishdim. Ha, Otabek Xoliqovman. Hop. Shirafatmay tursiz bo'ladimi, so'rayapman. Qani? Men sizga aytayapman. Shirafatmay tursiz bo'ladimi, so'rayapman. Qilaymisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamay. Bo'ldi, men gaplashamizmi? Men bilan gaplashinglar mana. Hop, bo'lmasa Otabek Xoliqov chiqib ketdi. Nimaga chiqardi? U mar taqriyatda xodimi mana chiqdi. Telefonlar qoldimi? Hop, asos to'sqinchilik bo'lyapti tadbirkorga. Sizga yo'q, hozir aka qarang, muammo yaratgan kelganimiz to'g'ri tushuninglar-da aka. Bitta odamning muammosi. Odam chiqib tursin. Aka qarang, yo'q, aka qarang, hech kim chaqa chiqmaydi. Gaplashgingiz kelmasa boshliq qarang, yoqib turing. Boshliq gaplashgingiz kelmasa, men sizlarga izoh berishdan bosh tortaman siz. Biz izoh berib qo'yamiz. Bosh tortaman, bo'ldi. Bo'ldi, aka, qisqa aka, gap yo'q, gap. Yo'q, ketdi. Mana hurmatli mutasaddir, mana mumkinmas yo'q turing-chi, turing. Siz mana hurmatli mutasaddir tashkilotlar, mutasaddirlar, mana boshqa rahbarlar bor. Ochiqlikdan qochishadi mana. Ochiqlikdan qochdi deb tushunyapman men. Iltimos qilamiz, mana shunaqa rahbarlarga nisbatan pastdagi pog'onadagi quyi tizimdagi rahbarlarga huquqiy baho berib qo'yishsin. Qachongacha bunaqa rahbarlar ishlaydi? Katta-katta tashkilotlarda. Ketdi. Oddizdan qolgan joyimi? Yo'q. Davlat mulki. Aka, hech kim bitta narsa. Haqqoni ishlamayapti-da bular. Rahbarlik kreslosiga. Majbur bo'ldi. Siz sifatlar umuman o'zgardi. Boshqa tomonga. O'zi aslida boshqalar boshqa narsada o'tdi siz haqingizda, lekin hozir men bitta narsa aytay, bitta gap aytay. Qarayroq, bitta narsa qiziq bo'lyapti, Shuhrat aka. Kamerski, ha, Kamerski. Shuhrat aka, ha, odashingiz. Adasim bor, gapdi. Yo'q, o'zingiz g'alati qildingiz. Yo'q, mana Kamerski, Kamerski kreditni taklif qilyapti bank. Lekin 14% li ajratilgan kreditga uni buni deb bahona topyapti. Lekin Kamerskiga rozi bo'lsa, menda hech qanaqa hujjatlarimda kamchilik yo'q. A 14% ni berasan desam, bular mendan hujjatlarimdan kamchilik topyapti. Sabab mana bu yerda masalan, asos taraf qanday bo'lib qoladi? Bizning bilmaymiz. Ya bo'ldi. O'zingiz xodimingiz Sherzodbek Oxunov akademiya kanesti 26% kredit bor dedi. Nashib ola gapirdi. Umidjon Xofurov gapirdi. Lekin yaxshi ishlamayapti, Shuhratbek, to'g'risi. Yaxshi ishlamayapti. Rahbarlar savolimizga javob berolmayapti. Savolimizga javob berolmayapti. Savolimizga javob berolmayapti.